Shahid tushunchasi aslida qanday ma'no kasb etadi? Nahotki mu'minlarning o'limiga sabab bo'lganlar ham shahidlar qatoridan o'rin olsa va Allohning huzurida ulug'lansa. Bu ma'no islomiy tarix tushuncha ma'nosidan hozirgi kunda butunlay o'zgarib ketdi. Ana shunaqa o'zini o'zi portlatayotgan kishilarni tirik holida ham shahid deyishlik avj oldi. Bunga ayniqsa ba'zi bir axborot vositalari, ularning xodimlari bilib-bilmasdan o'zlarini hissalarini qo'shdilar. Ayniqsa Rossiya axborot vositalarida shahidlik kamari, shahid ayol kiyimi, shahid harakati kabi yangi istilohlar paydo qilib, o'sha kamarni taqqan odam shahid bo'ladi. Bu shahidlik kamari, shahid ayol kiyimi qora rangda bo'ladi, palon bo'ladi, piston bo'ladi kabi noto'g'ri tushunchalar qayta-qayta takrorlanaverganidan keyin musulmonmaslar bir tarafda qolib, musulmonman deb yurgan kishilarni tasavvurida ham mana shu narsa shariatda borsa kerak, bu qabul qilingan haqiqatsa kerak degan tushunchalar ham paydo bo'lib qoldi. Shahidlik kamari, shahidlik kiyimi yoki tirik odamni shahid deyish ma'nolari islomda mutlaqo yo'qdir. Avvalo, shahid so'zini o'zi ma'nosi nima deganda, shahid so'zi guvoh bo'lingan degani bo'ladi-da. Nima uchun shahidni shahid deyiladi deydigan bo'lsa, o'sha haqiqiy islomiy ta'rifda shahid bo'lib o'lgan kishilarning janozalariga farishtalar guvoh bo'ladi, ya'ni ishtirok etadi. Shuning uchun ularni shahid deyiladi. Ya'ni ularni to'g'ri yo'lda o'lganlari, oxiratlari obod bo'lishliklariga farishtalar ham guvoh bo'lganligi ma'nosida shahid deyiladi. Endi islomiy shar'iy ta'rifda qandoq odam shahid bo'ladi degan bo'lsa, bu yerda sof niyat bilan, xolis Allohning roziligini ko'zlab, boshqa hech bir maqsad niyatni aralashtirmasdan dini diyonat, vatan sharafini himoya qilish, Allohning kalimasi ustun bo'lish ma'nosidagi dushman bilan bo'lgan jangda, jang maydonida qatl qilingan odam shahid bo'ladi. Lekin falonchi shahid bo'ldi, pistonchi shahidligi haqiqat deb hech kim guvohlik bera olmaydi bu dunyoda. Chunki shahidlikni amal bilan birga eng asosiy sharti niyatidir. Kishining niyatini esa hech bir inson bila olmaydi. Buni Alloh taoloning o'zi biladi. Bas shunday ma'nolar bo'lgandan keyin biz bu haqiqiy islomiy ma'noni tushunib olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning o'zlarining tiriklik chog'larida, o'zlari boshchilik qilgan g'azotlarda qatl bo'lgan ba'zi bir kishilarni ham falonchi shahid bo'ldi deganda Rasul akram alayhissalotu vassalom yo'q, u do'zaxdadir, chunki niyati buzuq edi, o'ljadan o'g'irlab olgan edi kabi ma'nolarni aytganlar. Bu sahih hadislarda sobit bo'lgan bir haqiqatdir. Bas mana shundoq ta'rif bo'lsa, shundoq tushuncha bo'lsa, o'zini o'zi o'ldirishga qo'l urgan odamlarni, tinch begunoh odamlarni, mo'min musulmonlarni, ayniqsa qatliga sabab bo'lgan odamlarni shahid deya olamizmi, olmaymizmi? Ana endi har kimning o'ziga havola. Aqli bor odam, insofi bor odam tushunib olsa bo'laveradigan ma'no. Shu noto'g'ri
tushunchaga asoslangan harakatlar orqasidan biz muqaddas dinimizni ta'limotlarini teskariga aylantirib yubormasligimiz kerak.